Salom do'stlar, man sizlarga ikkita 10 ta layk yig'ishlaringizni iltimos qilganim, sizlar esa ikki dona layk tashlagansizlar do'stlar. Ikki dona, u nima u ikki dona, ikki dona. Mani ikki donaga ham shukur qilaman, ну lekin u ikki dona odamlar manaqa qilolmayapsizlarda do'stlar. Bir dona layk bo'lgani shunaqa xursand bo'lib. Lekin do'stlar, bu unaqa emas. Kanalga layk, obuna bo'lib qo'ying do'stlar, iltimos. Sizlardan man katta motivatsiya va men ana shu kontrda keyin Minecraft o'zi nima, ana shu narsalar haqida sizlarga aytib o'tmoqchiman do'stlar. Bu Minecraft 2011-yil Mojang studiyasi ishlab chiqarilgan. Sen Counter o'ynayapsan-ku, nima uchun Minecraft haqida gapirasan bizlarga deyishim mumkin. Ну, lekin Minecraft o'ynaydiganlar artefaktni youtuberlari ular bilib qolsam mabodo artefaktning obunachisiman. Mana do'stlar, man aytgandim sizlarga, lekin man u katta narsani qilolmayman do'stlar. Lekin birga nechagadir qarshi olishim mumkin. Do'stlar, sizlardan bu unchalik darajada kutmagandim, lekin hay mayli, ну lekin yaxshi, bir nimani ham o'rganib olmagan do'stlar. Hay, bu strimimizda rosa strim qilmoqchiman, yo'q kontrda pul gapirasizlar, keyin o'taydim. Pullarga yetiraymi? Do'stlar, oldin ana o'sha video ko'rgan bo'lsanglar mumkin, ko'rmagan bo'lsanglar mumkin. Men bilmayman, lekin sizlar videoni ko'rdingiz, men ham ko'rdim, lekin yaxshi просмотр ishladi. Boshiga 3ta bo'ldi, keyin qayerdi? Nima uchundir 3ta, keyin shunaqa tushib ketdi. 3ta, 4ta bo'ldi ham tushdida do'stlar. Bilmayman nimaga. Hay, man ну, lekin ancha pichoqlamoqchi edim, iflos. Pichoqlab ketdim, odamimni pichoqladilar. Do'stlar, sizlarga ya o'zi birinchi aytaman, drabashda ana buni oling. Kamiga bitta kamisi ikkita o'ldirib yuboradi do'stlar. Bu yaxshi Counter Strike. Dunyoda ko'p tarqalib ketdi, ha, aytgancha. 20 ta layk yig'salaringiz do'stlar, bu safar to'g'risini aytaman. 20 ta laykka man to'g'risini aytaman, 20 ta layk va bemalol man strim istagan любой bitta kontrdan shart beradi. Любой ni olaman. Hov, mod bersin. Sizlarga do'stlar mod aytaman, faqat ana shu 20 ta layk yig'di keyin aytaman. Ungacha aytmayman. Undan keyin ham aytmayman. Ana shu oxirgi odamman, mana o'ldirish. Voh, qani pistoletdagi pistoletni olamiz. E'tibor ixchamroq bo'lgani. YX Gamer kanalini ko'rgan bo'lsanglar, u ham Counter o'ynaydi. Ну, брат akasi bilan qo'shilib o'ynaydi. Mana akam yo'q, ukam bor, lekin Counter nimaligini bilmay, yo'q, bu snayperga ekan. Snayperga o'ldirmay qolar. Snayperskida A+. Beni ham olib chiqamiz. What the, ular har turibdi. Eksport qilamiz do'stlar, eksport. Qilamiz va go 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 go. Do'stlar, shu mehnatim uchun layk va подписка ayamay taqqa taq bosib tashlanglar do'stlar, iltimos. Taq bosib narsa Katakon bu sovg'ada o'sha лайк, kommentariyani bosasizlar. Kattakon bir bunaqa, oh, yedirmoqchi bo'ldi. Yana qaytadan uryaptida крыса, qaytadan uryapti. Voh, sherigim yedirdi, yaxshi, молодец, респект. 41 jun, hazil emas.